Instagramda позывной da cholgan odamsiz siz a? Hamma uchun Instagramda mashhur chang bo'yicha. Ular Shahzoda mana shu chang bo'yicha ozgina qisqa bitta ma'lumot berib o'tib keting. Changni 72 ta simi bor. Xo'p, Eng nima deydi, murakkab cholg'ulardan biri. 2 soat yetadi. 2 soatda mana shuncha simni sozlab bo'lasiz bunaqa temirlari orqali. A? Ular Shahzoda mana shu changlarni o'rtacha narxi qanaqa hozir? 500 dollarga oson. 500 dollarga Topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Olib. Instagramda bir mashhur bo'lib ketdi, videolaringiz 100 mingta просмотр bo'lib, позывной cholgan ekansiz. Albatta. Bitta o'sha narsani cholib qilib bermasangiz bo'lmaydi endi. Qani? Yana ham ko'proq eshitishni xohlasalar ham bu qiz sahifasiga obuna bo'lib, ma'lumotlar olishni xohlasalar ham mani sahifamga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Xullas, bo'pti.